Mashinamiz ishi qolmagan, akalar. Mashinaga qilish kerak bo'lgan ishni hammasini qilib berganmiz. Obunachilarimizga assalomu alaykum. Va nihoyat olib qo'ygan Onix avtomobilimizdan tayyor bo'ldi, akalar. Bu avtomobilimizga ancha mehr berdik. Video davomida nima наворот qilganimizni sizlarga tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Videoni o'tkazib olmay turasizlar. Birinchi o'rinda LED установка qilib berganmiz. Дальний siga, ближний siga, kapot, qanot, полиуретан, бронировка urib berganmiz. 210 mikroli. Juda zaruriy bo'lgan narsa, осколок lardan saqlab turadi. Baliq skameykasidan ham установка qilib berganmiz. Ko'rsalaring bo'ladi, зазор larni ham tiniq qilib. Eng katta o'zgarish salon qismida bo'lgan, akalar. Круговой тонировка Armaland firmasidan, salon laminatsiya. Salon qismini full holatda black piano xizmatlarini qilib berganmiz, akalar. Birma-bir sanaymiz. Ruliga ahamiyat berasizlar. Akvaprint bo'lib ketgan. Ko'rishlaring mumkin. Ancha ochib qo'ydi, shuni o'zi ham. Deflektorda atrofi, spidometrda atrofi bo'lgan qora. Потолок imiz qora bo'lib ketgan полный. Так, Malibu bar установка qilib berganmiz, akalar. Ko'rishlaring mumkin. Зазор larni ham чётко olib kelib qo'yganmiz. Malibuda qanaqa ishlasa, mashinamiz ham xuddi shunaqa ishlaydi. Hamma yog'i joy-joyida, аварийка larga ulab ishlatib berib, беспроводной lar ishlaydi. O'zini bariga nisbatan ancha keng. Hamma narsa hisob yursalar bo'ladi. Orqadagi перекуриватель slotimiz ham ishlaydi joy-joyida. Orqadagi обогрев larga ishlatib berganmiz, akalar. CarPlay установка qilib berganmiz. Yaxshisidan. Ham katta bolalar uncha bilgan biladi. Original Yelena Sperch, ikkita karneli. Ko'rishlaring mumkin. Bu holatda шумоизоляция xizmatlarini qilib berganmiz, akalar. Materiallar eng zo'ridan, premium komfort. Грудь larigacha bo'lgan. Salonda umuman ovoz qolmagan, garantiyasi bilan 3 yilgacha. Mashinamiz ishi qolmagan, akalar. Mashinaga qilish kerak bo'lgan ishni hammasini qilib berganmiz. Ham ortiqcha bachka narsa qo'shmasdan. Скромный tuning. Orqa qismini ham bitta ko'rsatib beraman sizlarga, video o'tkazib olmay turasizlar. Полировка xizmatimizni ham qilib berganmiz, akalar, ko'rishlaring mumkin. Ancha блеск bilan turibdi. Orqadagi baliq skameykamiz ham ishlashlari чётко. Agar kimga shunga o'xshash sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, akalar, bemalol 3 ta 1 avtotuningga murojaat qilaverasizlar. Pastda telefon raqamimiz ham bor.